Laykni bos, kommentariyani chiroyli yozib tursin. 400 ming, 500 ming arzon bo'ldi. Bor. Joning sog'. Barmoqligim 28, 29. Yetmayapti. Sizlar, xudo xohlasa, mana Arishdan Qo'chqorlarda angusta olamiz, boqamiz degan akalarga albatta shu videoni jo'natib qo'yamiz. Assalomu alaykum, Chorvalam kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, chorva ishqibozlari, bugun hafta kuniga, xudo xohlasa, yakshanba, 8 fevral 2026 yil. Biz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'iga, Azimjon akamni mini qo'y fermalaridamiz. Xudo xohlasa, angus arashan qo'chqorlarimiz keldi. Laykni bosib, hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmalarini bosib, videoni arashan qo'chqorlarni yirigidan, kattalaridan olamiz degan tanishlarga, do'stlarga Telegram guruhlaridan tarqatib qo'yasiz, akalar. Qo'chqorni qaranglar, akalar, hammaga nasib qilsin shunaqa zo'ridan boqish. Akasiga yaqin bo'lsa, kelinglar, akalar, katta. Endi videoda qanday ko'rinyapti, bilmadim, imkon bo'lsa, tepasiga kelib ko'rib olsangiz yaxshi bo'ladi. Sababi videoda katta qo'yam, kichkina qo'yam bir xil ko'rinaveradida. Shuning uchun imkon bo'lsa, tepasiga kelib ko'rib olsangiz zo'r bo'ladi. Lekin yiriklaridan, xudo xohlasa, zo'rlaridan keldi. Shu trendda ketayotgan Azimjon akani mini qo'y fermalardan. Qaranglar. Azimjon aka, Assalomu sog'lik yaxshimi? alaykum. Yaxshimi? Sog'lik yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukur. Bugun, aka, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha narxlarni arzon qilib beradi. Xudo xohlasa, har doimgidek. Aka. Ha. Har doimgidek, xudo xohlasa, arzon bo'ladi. Оборот ham tez aylanadi, aka. Ha, Trendda shu-da. ko'p. To'g'rimi? Xudo xohlasa, yo'lda qilamiz, xudo xohlasa, yaxshi bo'ladi, xursand bo'lishadi obunachilar. Gap bo'lishi mumkin. Qo'llab-quvvatlab turibdi. Akalar, so'rovlar ham bor ekan yoshlaridan. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, so'rovlar ham chiqadi. Ularni ham narxini qo'ldan kelgancha yoritamiz. Uzunligini ko'ringlar, akalar, mana qaranglar. Mana sizga shu uzun, yirik, великан, shu angus arashan qo'chqorlar, akalar. Xo'p, aka, bular soni nechta birinchi partiya? 28 ta. Bular tusholmagan, aka, bular. Qo'zi bular. Hali qo'zi ekan. Bo'ylari necha buni, yerdan balandligi? Nechisi 80 bo'lsa kerak, Shodiyam. 80 dan 85 gacha. 80 ga olishaversin. 80 ga hisoblab olaverasiz, akalar, xudo xohlasa, lekin реально o'zi ko'rinib turibdi suyaklari uzunligi. Bular yem yegan, Azimsher aka, bular? Yo'q, bular dalani ichida qo'ylar. Hali yem yemagan. Yo'q. Ko'ryapsiz, ham zo'r, xudo xohlasa, nimaga bo'lsa yaraveradi, Shodiyor, bular. Borib kirib ketishini qaranglar ichkariga. 28 ta dedingizmi? 28 dona. 28 ta, 80 dan 85 gacha, hali yem yemagan. Yem yemasa, holatni ko'ring qo'ylarni badanini. Shodiyor, bularni maqtab, og'iz ko'pirtirib maqtashni umuman keragi yo'q. To'ppa to'g'ri. Hozir hamma odamni ko'zi ochiqda, birovni aldab bunaqa narsa qolmadi u. To'ppa to'g'ri. Hammani ko'zi ochiq, hammani aqli yetadi o'zi. Albatta. Bu maqtab, buni Bishkekka olib keldi, arni olib keldi, urug'da bularga gap kerak emas. Ey yashash, joningiz sog' Hammasi bo'lsin. aylanib borib, baribir qassob qo'liga boradi bular. To'ppa to'g'ri shu gapim. To'ppa to'g'ri, aka. Xo'p, buni, aka, yemoq ichmoqlarni sinovdan o'tkazdingizmi? Xudo xohlasa, 10 kun kafolati bor, Shodiyor. 10 kunga yemoq ichmoq garantiya beriladi. Qo'chqoring bormasa, xudo xohlasa, mana o'rtoq bor deydigan variantlar. Xo'p, Azizjon aka, bular narxi nima deymiz endi? 28 tasini. 6 milliondan narx aytaman, Shodiyor. 6 milliondan. 6 million. O'tadigan joylarimiz bormi? 100 mingdan o'tib beraman, Shodiyor. 59 dan. 59. Keling, qo'lni bering, aka. Ko'ngli ochiq odam ekansiz. Mana o'zi obunachilar ham bildi, aka. Ha, yana o'tib bering. Sunnat chiroyli. 50 ming o'tib beraman. 50 ming yarashmaydi. To'ppa to'g'ri 100 ming o'tib beraman, bor barak. 5 million 58 dan. 800 dan. 5 million 800 dan telefon qilsin. Xudo xohlasa, yana chiroyli qilib, xayrini qilib, xursand qilaman, baraka topadan qilib, xudo xohlasa, o'tib beraman. Qo'lni bering, aka. Dastlabki hamsagacha bo'ladi. Samarqandgacha qilib beraman. Bir joyga olishyapti, aka. Xo'p. Misol 14 tadan qamaganingizda ikkita qo'ra bo'shaydi. Xo'p. To'g'risiga. Hı. Keling, o'tib beray, aka, bir joyga ketyapti shunchasi. Shodiyor. Yana 100 ming bor baraka, 57 57 dan. dan. 5 million 700 dan bir joyga. Tanlab olibsa, ikkita kelishamiz. 5 million 700 ming so'mdan, soni 28 ta, tanlab olsangiz, holatga qarab plyus minusi bo'ladi. Lekin yirik, shuning uchun tepasiga kelib ko'rib olsangiz yaxshi bo'ladi deyapti, xudo xohlasa. Aka, qarang. Xo'p. Qo'lni bering. 28 tani shunday o'rtasidan bo'lib olsa, optim narxiga to'radi. Mana endi kirishsa ketaveradi. Mana Bo'lib shu olsa. o'rtadan shunday borishadi, bu tomonni, bu tomonni olib ketaveradi. Hop, tanlab olsa, holatga qarab plyus Ha, minus 100 ming, bo'ladi. 200 ming aqaba. Dastlabkamiz qayergacha dedingiz? Samarqandgacha. Aka, bitta ish qilamiz. Xo'p. Mana mardga mard. Narxida emas, tortishamiz bozorlik Ya, uchun. bemalol. Lekin ko'ngil hammasini bir joyga oldim degan akalarimizga sunnatga chiroyli ko'chib beradi. Xursandchilik mana. Mana akalar, 5 million 700 ming so'mdan telefon qilasiz, yana o'tib beradigan joyi bor. Lokatsiya yaqin bo'lsa tepasiga keling. Endi akalar 4 million, 4,5 millionga ham qo'y chiqaryapmiz. Endi tepasini xolismiz. Qo'ldan kelgancha bir ma'lumotni to'liq yetkazishimiz kerak. Lekin hammasini farqi bor. Tepasiga kelsangiz qo'yni holatini ko'rasiz, real holatini. Yirik, unaqa kichkina narsa emas akalar. 5 million 700 ming so'mdan telefon qilasiz, yana o'tib bermaydi. Bu bozor, magazin emas, bu bozor. O'zi holatiga mana shunaqa, mana ko'ryapsiz. Bir qarashdan katta mana. Men barmoqligim 28 29. Yetmayapti. Mana akalar. Lekin baquvvatlaridan qaranglar. Angus bo'lib ketdi jonivorlar, angus bo'ldi. Azizcher aka, kichkinasidan o'zingiz kichkinasidan chiqarib nechi pulga qilib berasiz? Eng kichkinasi ichidan. Buni ichida bittami bor, ikkita 5,5 dan beraman, ikkita. 5,5 dan? Ha. Gap. 5,5 milliondan Azimsher aka o'zlari chiroyli qilib chiqarib, ikki dona videosini tashlab berishadi. Holatini ko'rib narxini keshaman. Quloqlariga, yuzlariga, hamma tarafiga e'tibor bering. Mana qaranglar. Xudo xohlasa yirik. Tepasiga keling, tepasiga ko'rib olsangiz yaxshi bo'ladi. Tavsiya qilaman xudo xohlasa. Videoni sizda qo'y bormi, qo'y yo'q tanishingizga jo'natib qo'ying Telegram gruppalardan. Rahmatini aytishadi. Aloqaga chiqasizlar, xudo xohlasa Azimsher aka chiroyli qilib ishingizni bitkazib berishadi. Obunachilar, xudo xohlasa sog'liqni yoshidan, tojik parodasidan o'zim olib, bolasini ko'proq olib ko'p boqaman degan akalarimizga xudo xohlasa mana Tojikiston paroda Hisori элитный sog'liqlarimiz. Sog'liqni yaxshilaridan yoshidan olib boqaman degan tanishlarga albatta shu videoni yetkazib ustidan like bosib qo'yasizlar. Azimsher aka, bular soni nechta ekan aka? 31 ta. 31 dona xudo xohlasa. Bular necha oylik endi? Buni yoshimi? Ha, Yoshi bular emchish yoshga keldi. Endi, ha? Ha. Bo'g'oz, qisir nima bular? Bular bo'g'oz. Bo'g'oz, ha? Bo'g'oz. Qo'shqor yurgan, olib borib mana qo'shib ham qo'yishaveradi. Buni qo'shib qaragan yo'q. Men o'zim ko'rganman buni, ichida qo'shib yurgan. Soqasi bo'g'oz, mana qorni ham tashlab qo'yganda o'zi. Ko'ryapsizmi? Xo'p, akalar. Birinchi qoringa yelin darrov yelin sololmaydi Shodiyor bular. Xudo yaqinlashgan sari sekin yelini qo'zaveradi bular. Mana akalar. O lapkalarni ko'ryapsiz, o'zi haligi bo'ladi. Lekin o'zim qo'y qilaman, uzoq muddat boqaman degan akalarimizga tavsiya qilib qo'yadi. Sog'liqni zo'r lekin akalar, qarab dumba разрез lari hammasi kelgan qo'ylarni. Bo'g'oz mana tayyor xudo xohlasa. Olib borib bolasini ko'paytiraverasiz. Tug'dirib xudo xohlasa. Shunaqa akalar elitalar, elita. Harakatini bersin. Bular shunda где-то bir 11-12 oylik bo'lar ekanda? Ha. 11-12 oylik. Bo'ylari necha yerdan balandligi? 75 ta yuqori. 75 dan baland akalar. Mana. Xudo xohlasa qo'y qo'yib olib qo'yib. Raketa ekan dumbalardan akalar. Xudo xohlasa bolasini olib yurishadi. Xo'p, bularni narxini nima deymiz endi Azimsher aka? Shodiyor, buni narxini 5 million 400 dan deyman. 5 million 400 ming so'm. Agar baland bo'lsa, obunalar tortib tegsin, nima qilaveradi. Ertaga siz ham men ham ijara qilib qo'ymaylik Shodiyor. Keling aka, oshirgan qo'lingizni bering. O'tadigan joyimiz nechi puldan aka? Dangal aytaman. 100 ming o'tib bering. 100 mingdan nima aka? Sizga yarashmay qoladi. To'g'risi gap. Qurbon. Bugun arzon qilib beraman deganligingiz uchun men to'g'risi gap. 100 ming o'tib bersam 53 dan qolyapti. 5 million 200 dan hammasini bir joyga. Keyin yana 50 ming o'tib beraman. 5 million 150 dan bo'lyaptimi o'shanda? Aka, 50 nima bor? Laxtaga nima bor aka? Butun bolasi keyin. Bor. Joningiz sog' bo'lsin. 5 million 100 ming 100 dan so'mdan. bo'ldi. Hammasi bir joy. Ana akalar, sog'liqni yoshidan toza элитный lardan boqamiz degan akalarga jo'natib qo'yasiz. Ana. Удар i lekin tavsiya qilaman. Qo'ylar bo'nchoq. Voy, jonivor, piy ekan deydi. Piy, akalar qaranglar. Xudo xohlasa barakasini bersin olganga, sotganga. Bitta soni akalar 5 million 100 ming so'mdan xudo xohlasa dastlabkamiz qayergacha bo'ladi? Samarqandgacha bo'ladi, xudo xohlasa. Samarqandgacha. Endi Azimsher aka qarang. Ha. Shunda o'rtasidan bo'lib olishsa, 31 ta, 15 ta, 16 o'tadimi endi? Ketaveradi, 30 O'sha marta. narxda ketaveradi. 5 ta haydab olishsa-chi? Unda ham ketaveradi. Joningiz sog' bo'lsin. Barakasini bersin xudo xohlasa. 5 million 100 ming so'mdan akalar, xudo xohlasa 5 ta haydab olsangiz ham ketadi, o'rtasini bo'lib olsangiz ham. Lekin tavsiya qilaman, zo'r so'rovlar akalar. Bir joyga oling, sharoit bo'ladigan bo'lsa, shu menga yoshidan kerak, ancha yil boqaman, bolasini ko'proq olaman degan akalarimiz raketa mana dumbalari. Hocam, mana u narsalarni yelin mana qo'zib qo'yganda qo'shib qo'ygan. Ehtiyot. Voy, kiyik. Ko'ryapsizmi, mana anavi o'zi qizarib qo'ygan. Barakasini bersin olganga, sotganga. Obunachilar, aytilingan narxga e'tibor bermaysiz. 5 million 100 ming so'mdan hammasini bir joyga olasiz. Xudo xohlasa telefon qiling. Xayri sunnati bor. Xayrisi borda barakasi bor deyishgan kattalarimiz. Bitta olsangiz ham aloqaga chiqavering. Birdan olsangiz ham. Aka, ishni bitiramiz. Ha, bahosi bitadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bitta olamiz degan akalarimiz bo'lsa ham telefon qilavering. Aziz akalarga chiroyli qilib ishingizni bitirib, Telegramda videolarni tashlab, lokatsiya yaqin bo'lsa tepasiga kelib ko'rib oling. Videoni maksimal do'stlarga, qarindoshlarga tarqatib qo'ying. Sog'liqni udara keldi deb. Aloqaga chiqavering akalar, xudo xohlasa ishingiz bitadi. Bizni kuzatib boring. Keyingi yangi syomkalarda ko'rishguncha doim sog' bo'ling akalar, charchamanglar. Obunachilar, mana shu Chorva olam kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa Arashan qo'zi qo'chqorlar toza hisoblanib zo'rlardan chiqadi. Mana kimdadir подписаться, kimdadir obuna bo'ling tugmachasi bor. Shuni bitta bosib qo'yamiz. Bosib qo'yganimizdan keyin qo'ng'iroqcha chiqadi. Qo'ng'iroqchani ham bitta bosib qo'ysalar, mayda hammasi degan knopkasi bor. Birinchidagisi. Birinchidagi все deganni bitta bosib qo'ysalar, biz chiqarayotgan videolar birinchi bo'lib yetib boradi. Xudo xohlasa yaxshi qo'zi qo'chqorlarni o'tkazib yubormaysizlar. Yashang.